Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Biz video съёмка larimizni Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz, akalar. Hafta kunimizga dushanba, 2025 yil 17 noyabr. Biz съёмка larimizni boshladik, akalar. Xo'p, akalar, bugunga to'rt dona bo'g'oz sovliqlarimiz bor ekan, akalar. Shularni video обзор ini qilib beramiz, akalar. Videomiz yoqsa, bittadan layk bosib, kommentariyaga o'z izohlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin, akalar. Xudo xohlasa, bo'g'oz. Hammasi bo'g'ozmi? Xalqi bo'g'oz, qo'chqor bilan yurgan qo'ylar. Qo'chqor bilan yurgan. Qo'chqor bilan yurgan ekan, akalar. Xudo xohlasa, bo'g'oz bo'lishi kerak, bo'g'oz. 100% bo'g'oz deb garantiyalarni bera olmaymiz-u. Lekin bo'g'oz. Yeb ichishlari Yebishlar, xudo xohlasa, javob yebishlar mana ko'rib turibsiz o'zida. Yeb ichishlarni ko'p bo'laverasizlar. Shu yerda o'zida o'tlarga yuribdi, akalar. Birma bir hammasini ko'rsatib o'tamiz, akalar. Xudo xohlasa. Selin tashlab qolibdi, akalar. Bitta sariq qo'yimiz ham bor ekan, rashan sifat. Yeb ichishlardan muammosi yo'q. Yaxshi qo'ylar. Bular narxi qanchadan? Narxini bo'ladiganini ayting. Bo'ladiganini ayting. Oldi qochdi gap keragi yo'q. Bo'ladiganini aytavering. Narxi bo'ladigan. Qo'ylarimiz o'ta chars. 41 dan narx qo'yyaptilar, akalar. Xo'p, akalar, 41 dan narx aytilyapti. Telefon qilib savdolashaverasizlar. Ozmoz telefon qilsalaring shu beriladi, akalar. Aytilgan narx muhim emas. Savdolashib olaverasizlar. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyalarimizga xudo xohlasa qo'ylarimizni tozalari, akalar. Zo'rlaridan chiqibdi, akalar. Xo'p. Bunisi bo'g'oz. Bunisi qo'chqor. Qo'zi. Ishqibozlariga xudo xohlasa qo'chqor qo'zimiz zo'r. Quloqlarini qaranglar, akalar, bular quloqlariga. Xudo xohlasa zo'r, yuzlari o'ta tiniq variantda, akalar. Qo'yimizni qaranglar, tuyoqlari zo'r, xudo xohlasa. Xo'p, bunisi bo'g'oz. Tishlari nechta, aka, buni? Sakkizta chiqargan. Mana, akalar, tishlarini ko'rib olishlari mumkin. Sakkizta. Butun. Butun qilich turibdi, akalar. Qilich. Mana buni ham orqa holatlari, dumbarajlar, xudo xohlasa zo'r variantda, akalar. Xo'p, bunisini narxi nechi pul? Bunisini 5,5 million deyapmiz, doston. 5,5 million so'm narx aytilyapti. Qo'zig'achi, qo'zi qo'chqorg'a. Qo'zi qo'chqorcha ham 5,5 million. Bu ham 5,5 million. Ozmoz xayrini qilib berasiz, xudo xohlasa, telefon qilishsa. Xayr bor. Akalar, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Videolarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.